O'g'lim bo'lsin xohlayman. Farzandim ko'p bo'lsin xohlayman. Baxtli oilam bo'lsin. Oilam deydigan inson bilan hayotim bo'lsin. Hayot quray. Oilam, xotinim, farzandim, muqaddas oilam deb shu narsani tushunib, shu narsani his qilib, shu narsani qadrlaydigan. Shu narsani qadr, oila deb muqaddas bir tushunchani qadrlaydigan. Oilam, meni oilam, farzandim, ayolim, meni nima deydi? Nomusim bulardi. Bu narsani tushunadigan inson bilan birma-bir baxtli hayot qurish mana orzu qilaman.